sizlarga ajoyib sovg'alarni hozirlab qo'yganligiga guvoh bo'lyapsiz va shu jumladan bizni hozirgi jonli dasturimiz o'zi hozir uxlamaysizmi ko'rsatuvini vaqti va bunday olib qaraganda bugun uxlamaysizmi ko'rsatuviga Uzlivud ko'rsatuvining boshlovchi Samandar Hamroqulov mehmon bo'lib keldilar desak bo'ladi-yu, lekin Uzlivud talablariga binoan. Albatta, lekin Uzlivud ko'rsatuvini studiyasida biz ushbu dasturni yozyapmiz. Demak, bizda mana shunday ajoyib kollaboratsiya va ushbu kollaboratsiyamiz aynan Otabek Muhammad Zohid bilan birgalikda o'tayotganligidan juda ham xursandmiz. Chunki sizni qo'shiqlaringizni sevib tinglaymiz. Sizni qo'shiqlaringizni bir o'zgacha sehri bor desak mubolag'a bo'lmaydi va albatta bizni hozir tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham ushbu fikrimizga 100% qo'shilishadi va nazarimda bugun bizni tomosha qilayotganlarning soni har kundagidan da ko'proq. Millionlab, millionlab. Otabek aka, xush kelibsiz. Avvalambor aka, umringiz uzoq bo'lsin. Uzlamaysizmi desek bo'laradimi aka? Chunki Uzlivud, Uzlivuddan uzda olamiz. Lamaysizmini, uxlamaysizmi? O'shaning uchun har ikkala taraf ham haqqi bo'lmaydi. Uzlamaysizmi bo'ladi? Bitta qilib zo'r show desek bo'ladi. Sababi Otabek aka ayol bu gullarning o'zidir, qarang. Gullarning gulidir. Gullarning gulidir. Bu go'zal she'r va go'zal qo'shiq. Ohangi ham juda topibdi lekin. Ilohim. Menimcha o'zingiz bastalagansiz buni. Bastasi. She'ri Roshan akam Madumarovni, agar Roshan akam ko'rib turgan bo'lsalar, mana shunday go'zal she'r uchun Roshan akamga men tashakkurim aytaman va men hozir bab hayajon bor-ku, efir hayajoni. Assalomu alaykum aziz oynay jahon qarshisida o'tirgan aziz yurtdoshlar va mana hali aytdik efirdan oldin soat kunduzi soat 12 da bo'lganda, 1 da bo'lganda, kech payt 8 da bo'lganda ham biz bunchalik ajablanmasdik, lekin soat 10 da efirga toki Farg'ona, Andijon, Toshkentdan kelib shu yerda bizni yolg'izlatib qo'ymagan barcha azizlar hammalaringiz xush kelibsizlar. Hammalaringizga rahmat. Rahmat. Va mana shunday ayollar bayrami arafasida bizni Samandar ishonsiz ancha yillar oldin u paytlar faqat O'zbekiston kanali, yoshlar va sport kanali bo'lardi. O'sha davrlarda orzu qilardim. Endi o'sha davrlarda qachonlardir bizda ham jonli efirlar bo'lsa-yu shu o'sha paytda ham ansambl bor edi. O'shunda ham ijod qilardik. Ansambl bilan shu jonli efirlarda chiqsak deb orzular qilardik. Ana o'sha orzularimizga qisman erishtirgan Robbimga shukr. Aynan Zo'r TV tashabbusi bilan men 2020 yil karantinda ham uyimizda jonli efirda, undan keyin siz sevimlida siz bilan birga jonli efirlar bo'ldi. Mana bugungi tadbirga ham aynan Zo'r TV'ni o'zini tashabbusi bizni taklif qilganligi bizni juda ham sharaflantirdi. Sababi biz Farg'onadan kelib bugun mana aynan bayram kechasida xizmat qiladigan bo'lsak, vaholanki alhamdulillah Toshkentimizda o'zi qanchadan qancha mana ustozlar, do'stlarimiz shulardan ortinibda bizni taklif qilganlari uchun men Zo'r TV telekanaliga ham o'zimni minnatdorchiligimni jamoam bilan birga izhor qilaman. Ko'rdingizmi Otabekka orzularingiz ham baribir shu ayollar tufayli ushaldi, ya'ni bizni bayramimiz tufayli siz mana shu jonli efirda ishtirok etyapsiz. Rahmat sizga kattakon. Menga o'sha birinchi qo'shiqdagi so'zlar orasida ayol bu nurlarning nuridir degan bir misralar juda ham yoqdi. Haqiqatan ham bilasizmi, biz ayollarga nisbatan aytiladigan bor yo'q mana shu uchta harfda olam olam ma'no mujassam. Chunki ona bu buvi, ona bu qiz farzand, ona bu opa, ona bu singil, ona bu jonidan jon berib farzandi tufayli bedor tunlarni o'tkazadigan mushfiq ona. Shuning uchun bizni onajonlarimiz, barcha opa singillarimiz sog' bo'ling, salomat bo'ling va bugun sizlarga mana shunday ajoyib bayram tuhfasidan siz ham mamnunsiz degan umiddamiz. Tashakkur. Otabek aka, men konsertimiz boshlanishidan avval men muxlislarni bir tomoniga yurakdan aytaman, havasim keldi. Sababi bu darajadagi respublika bo'yicha muxlislar kelib, hozir konsertni jonli tomosha qilaman shu yerda, Otabek Muhammad Zohidni konsertida o'tiraman shu yerda jonli efirda deb kelgan muxlislar va tayyorgarlikda men Alloh rahmat qilsin ustoz O'zbekiston xalq hofizi O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevni bilaman. Qo'shiqlarini boshlab mikrofonni berib yuborsa xalqni o'zi tugatib qo'yishini bilamanda. So'zma-so'z yotdan. Ha. Hozir sizda ham shunaqa muxlislar paydo bo'lganini ko'rib, endi bu necha yillik tajriba baribir. Necha yillik. Hozir eslayapman-da 96 yilda Yulduz Usmonovani Yulduz shoulari bo'layotgan paytda Navruz restorani bo'lardi. Shunda repetitsiya bo'layapti, Otabek ham keldilar o'shanda. Siz keldingiz shunda chiqib malla-malla sochni ijro etdingiz o'shanda. Yulduz opa bundoq ko'rdilar-da, bu devona yigit ekan bu, ajoyib yigit ekan bu. Chunki shunaqa energetika bilan ijro qilib berdingiz-da o'shanda-da, men aytdim. Bo'lmasa fonogramma edi deng. Fonogrammaga shunaqa
Can jahtimiz bilan. Tirishqoqlik bilan, harakat bilan, yurakdan juro aytgansiz-da. Emotsiyalar mahorat kerak-da. 26 yil, 27 yil bo'pti-da. Mana o'shanda ko'rganimda qizman sizni. Bunaqangi konsertlarda, bunaqangi bir shoularni siz azaldan qilib yurgan insonsiz. Siz showman, sizni universal san'atkor desa bo'ladi. Nafaqat yaxshi hofiz, siz haqiqatan ham serqirra ijodkorsiz-da. Har birini sanab o'tmaylik. Chunki showmanlik tomonlama, shoirlik bobida, bastakorlik bobida qo'yingki hammasi bor. Bitta qilib aytganda o'rtoqlar bugun bir asal yeydigan kunimiz, asal choy ichadigan kunimiz. Chunki Otabek aka qo'shiqlari shunaqa rohat bag'ishlaydi. Bugun maza qilib suhbatni-ku o'rni bo'ladi albatta. Lekin rohat qilib ashula eshitdik Otabek aka. Xo'p bo'ladi. Dilfarxon, sizga ham rahmat, kelganingizga rahmat. Rahmat. Samandar, taklifimizni rad etmaganingizga rahmat. Shu fursatda yana bugun bayram davramizga tashrif buyurgan muhtaram aziz ayollarimiz, qizlarimiz, singillarimizni va oynoy jahon qarshisidagi vatanimizdagi, vatanimizdan tashqaridagi umuman bugun ayollik nomiga munosib bo'lgan barcha ayollarimiz, opa singillarimiz, qizlarimizga bayramlaringiz muborak bo'lsin. Bugun hamma harakatimiz sizlarning ko'ngillaringizni olish uchun inshaalloh. Rahmat. Rahmat. Otabek Muhammad Zohid. Rahmat. Rahmat. Aslı pinhona yoshlikdan suyar edim anam bo'lajagingni o'shandan kutar edim seni aslı pinhona yoshlikdan suyar edim nim bo'lajagingni o'shandan kutar edim sen bexabar kun sayin pokiza o'sar eding seni shunday nachora pinhona sevar edim shunday nachora in xona sevardim ketar edim o'shanda men dunyoda armonsiz ketar edim seni asli pinhona yoshlikdan suyar edim manim bo'lajagingni o'shandan kutar edim yoshlikdan suyar edim bravo bravo biz esimizdan chiqib qoldi Livanxon endi aytasan emasiz Samandar ham ikkalamiz ham hayajonda turibmiz hali bizga mana shu gulni
tashkiliy guruhni nomidan, umumiy shu bugungi chatdagi hamma erkaklar nomidan Nilufarxon, chunki sahnadagi siz ham bugun bayram qilib nishonlash, uyingizda mazza qilib yeb ichib o'tirishda o'rniga kelib biz bilan shu yerda terlayapsiz. Shuning uchun samandar sizda chiroyli chiqadi. Bismillah. Rahmat, rahmat. Otabek Muhammad Zohid nomidan. Gulga gul bersa boshqacha bo'lar ekan-a. Olqish bo'lsin, olqish. Rahmat, rahmat kattakon. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Doim guldek ochilib yuring. Rahmat. Barcha ayollarimizga uzoq umr, baxt va saodat. Yoshi ulug' onalarimiz uzoq yil bizni duo qilib yurishlariga tilaydi oshmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Otabekka go'zal qo'shiq bo'ldi. Bemalol o'tirib olsangiz bo'ladi. Va nima qilamiz? Ketma-ketligini ulug'ramizmi aka? Davom etaveraylik. Bo'ldi aka, temir. Qizib olsin. Keyin maza bo'lyapti hamma, lekin maza oralarda baqirib yorsam xafa bo'lmanglar. Xo'p, baqirib yorsam. Xo'p, bo'ladi. Ko'zingga ko'zim, yuragimda turar bir sanchiq. Jur'at etardim, aytmoqqa so'zim, lek jur'atim posar bir to'siq. Duch kelganda, ko'zingga ko'zim, yuragimda turar bir sanchiq. Jur'at etardim, aytmoqqa so'zim, lek jur'atim posar bir to'siq. Badavlatning erkasliging, o'ylayman-u qolaman mayus. Hech qachon aytmam sevganligim, qisqorlarim qo'shig'i mavsus. Sevdim o'zingni. Aşıkday kız çökülmem, hopalmem zihni. Dardları pinhan, nalaları han, ben acı zihni. Kulak tutarsa şunda hayal namli binaga gel kralsan beni toparsa şanaman uşku sadaga bir gün gelir kulak tutarsa şunda hayal namli binaga gel kralsan beni toparsa andişe deyman gurur demay, duygularım vayran etgan. Baxt gülsayu, man unga külmay, raqiblarım hayran etgan. Gülxan, sevdim o zinni. Chilsa solsa manga nima mana shu joyga soldinga sevganim sevgan yo'q ke
yedim sen yanıma kırlarda koçul salola hoplarda noksa şalola kılman dalgımlı halola yan yanıma koy bilme sen yanıma Yazıp zulümle min var can canıma halı sormay gül yanıma stavlar parçası bekar azabin aldı da yar ot yazıp zulümle min var can canıma halı sormay gül yanıma suda ay şulası bolsa bağda gül açılsa solsa bana şu köyge saldığına sen yanıma yok gelme sen yanıma Sam dedi olamam sizganıma ah manda sizganıma bu halim ozinga yo sizganıma arzımı akıldan yaman sizganıma arz aitsam dedi olamam sizganıma ah manda sizganıma suda ay şulası bolsa manganıma bağda gül açılsa solsa Güzel, güzel icra, güzel icra. Kerim tabii ki. Sangenime, mangenime. İcadınızda ben kub kuzatama tabii ki. Cüdeyim, yengeli kılışı. Yani hiç kim kımagen narsalarla kılışı kubra intilasız da. Yani hiç kim de bulmagen. Ve individual fakat sizge has bulgen narsalarla buluşu. Originalik ki kubra hareket kılasız. Cümleden. Adaş mesela cin torusundaki bir tevakı yani icra etip bergensiz. Bir çaylının zaparoşu. Bitti doyran özü demedi şu. Ha, bir çaylının zaparoşu. Ha. Kandiyi ki kadar şuna kayalar sizge. Yok ki bu mesela, bilmiyim ama biz aktörlerimiz ki kemiydi genlerse sizge bir aktörüz ki narsada ki yaradı. Mesela benim olan aktör, monolog sıfatı da ciraksa burada genlerse de bu. Doğru, doğru. Yani bana hazır, bana şu mangenime, şu kuşuk. Bu kara gözüm, yani bir astro, yani bir tanıtıladığı yan kuşuğumuz var. Dastur mobayını da hamması yenge. O'sha hammasi yangi qo'shig'ini aytishdan oldin aytaman. Maylimi, hozir okay. Aytib qo'ysam bo'lmaydi chunki qo'shiqlar aytilgani yo'q. O'sha mana dastur mobaynida aytiladi bularning muallifini. Maylimi, chunki bu aytsak ular ham xursand bo'lishadi, albatta. Endi ana bir cholning Zaporojyega kelsak, istasiz Samandar, hali bir Ozarbayjonlarda bitta uyni ichida 20 ta odam dasturxon atrofida o'tirib olib, hali tong dolida, lang dala degan qo'shiqlar bir hit bo'lib ketdi-yu, kimni telefonda qarasiz, o'shunaqa jahlim chiqib ketdi bir kun, bunaqa narsani biz ham aytib qo'yaveramiz. Marhabo Karim va opamizni kitoblari uyda turgan ekan, o'rtoqlar bilan o'tirgan paytimizda bunaqa nima ham aytib yuraman deb shunday shu sher chiqib qoladi. Shunday bir cholning Zaporojye Nexia'ga urildi, Nexia'ning chirog'i sindi, tushdi, surildi, bo'g'ilib cholga dedi. Nexia'ning egasi bilasizmi qanchaga tushar buning chegasi? Bitta chirog'in o'zi $1000 bitmaydi. Hatto mashinangizni sotsangiz ham yetmaydi. Ey voh, nahotki chol dedi bolam to'xta. Xudodan ku bo'lsani ko'rsataman bir narsa. Mashinamga o'tirki, qo'ynidan bir xumchani olib shivirladi chol.
bizge kök çay demlep gel haycın kanı çıka kol. Hum içiden cin çıkıp çayını kıldı muhayya. Yigit yakasın uşlap dedi astagfirullah. U bunday mucizeni körmegendi heç kaçan. Dedi şu humçengizni menge satın otacan. Çal sözledi bu humça menge kalgen otemden. Bu estelik narsanı senge kandayı sataman. Yigit çalını avradı neksiyanı beraman. Va üstüge 10 milyon som ham olib kelaman. Bir lahzada humçanin bozori ketdi qizib. Yigit neksiyasini çalga berdi ot qazib. Bor baraka, bor baraka. Humni uyga olib kelib ishqaladi chiqdi jin. Hamma hayron. Jin dedi nima qilay xo'jayin. Xotinimga, qizimga mashina taqinchoqlar, o'g'illarimga zavod, fabrika hovli bog'lar. Menga esa bir yurtning posholigin bera qol. Menga ne sotganini ko'rib qo'ysin laqmachol. Nexia hamma toqmi? Men haydayman samolyot. Yo'q, yo'q, qo'limda bo'lsin butun bir aeroflot. Qo'rqib ketib yigitga shoshmang, shoshmang dedi jin. Kimga nima dedingiz? Tushunmadim xo'jayim. Siz aytgan narsalarni qila olmayman chindan. Chunki men bor u yo'g'i choy damlaydigan jinman. Buzilib atrof muhit ne kunlarga solmadi. Hatto ertaklarda ham haqiqiy jin qolmadi. Alqissa yigit xumni jinga otib uribdi. Chol Nexiyada kulib kira qilib yuribdi. Alqissa yigit xumni jinga otib uribdi. Chol Nexiyada zuzu kira qilib yuribdi. Qoyil, qoyil lekin. Haqiqatan ham bilasizmi, shu aktyorlar bu she'rni shu darajada o'qib berishmaydi. Bular ham qo'shiq qilib kuylayaptilar, qoyil qolmasdan iloji yo'q. Aktyorlik bobida bir aktyor teatri degan so'z bor, bilasizmi? Ya'ni bitta odamni o'zi butun teatr bo'lib bera oladi. Hozir aynan mana shu narsani isbotini ko'rdik, guvohi bo'ldik. Obrazlarga ham bo'lib tashladingiz, aktyor bo'lib, obraz bo'lib ijro etib beryapsiz. Zo'r, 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 ideal. Mashinasiga maza qilaman-da, originallikka qoyil qolaman. Men o'zi boshda o'yladim. Otabek aka Muhammad Zohid konsertlari bo'ladi. Men aytdim, boshlovchi nima kerak bor? Biz tomoshabin bo'lib o'tirganmiz ma'qul bo'lsa. Yo'q, boshlovchi Otabek aka o'zlari aytdilar. Sizlar bo'linglar o'sha yerda. Chumchuq so'ysa ham. Qassob so'ysa. Rahmat. Bugunimiz aytaveraylik tinchgina. Bugun ikkita qassobmiz. Bugun ikkita qassobmiz. İkkita qassobmiz, ya'ni siz ham gapiring deyapsiz-da. Men aynan bugun studiyamizda bizni konsert dasturimizni ushbu zo'r shouni tomosha qilayotgan muxlislarimizdan sozandalarimizga alohida qarsaklarni taqdim etishlarini so'ramoqchiman. Chunki aynan ularsiz mana shunday ijro maromiga yetkazilmasdi va Otabek aka bir narsani sizdan so'ramoqchiman. Men hozir ahamiyat beryapman. Skripka bitta, gitara ikkita, mana chang bor. İki klavish. Lekin urma instrumentlariz nechta? 5ta. 2ta, 5ta. 5ta. Bu şu. Ha, urma asboblar nima uchun 5ta? Ko'proq. Usulni kuchaytirish uchun nima uchun? Endi baribir usul-ku, musiqalar usul bo'lmam bugun fonogramma zamonida o'sha kompyuterlarda bo'rtirilgan şu usullarda tinglovchini qulog'i ko'nikdi Nilufar xon shuning uchun konsertlarda dur to'ylarda qattiq jonli ijro bo'lgan joyda endi shundan oqsab qolmaslik maqsadida baribir masalan to'g'ri mana hozir bitta o'sha nog'orani o'zi bilan ham aytib qo'ydik shuni tinglovchi eshitsa kifoyalanishi mumkin lekin baribir kun zamon talabida shu narsa kerak bo'lyapti endi shuncha haqiqatan ham ko'proq bo'lgani ma'qul. Instrumentni ovozini tinglayapmizda, eshityapmiz alohida-alohida. Bugungi dasturimiz davomida Nilufarxon sizga xabaringiz bor albatta. Uxlamaysizmi dasturida har doim albatta sovg'alar taqdim etiladi. Televizorlar ulashiladi. Bir-biridan chiroyli mana shunaqangi shouni tomosha qilib o'tirish uchun. Birozdan so'ng albatta uni ham o'z navbatida taqdim etamiz. Va men muxlislarimizga eslatib o'tmoqchiman, aynan televizor yutib olish uchun ekranlarda paydo bo'ladigan QR kodni skaner qilish kerak, ya'ni o'sha mobil telefonlaringiz orqali kamerani yaqinlashtirib, o'shani skaner qilsangiz, u yerda shartlar chiqadi. Mana shu shartlarni birma-bir bajarsangiz, mana shu tanlovning ishtirokchisiga aylanasiz va biz o'sha random usulida g'oliblarni tanlaymiz.
ularga jonli efirda qo'ng'iroq qilamiz Otabekka va asosiy shart biz qo'ng'iroq qilgan paytda ular bizni tomosha qilayotgan bo'lishlari shart. Agarda uxlayotgan bo'lsalar yoki bo'lmasa bizni tomosha qilmayotgan bo'lsalar, televizorni biz ularga taqdim eta olmaymiz. Otabekka, hozir juda go'zal joy keldi-da hozir. Aynan to'g'ridan-to'g'ri efir eng asal joy bor-ku. Ya'ni hammamiz yaxshi ko'radi. Hammamiz yaxshi ko'rgan Otabekka uni boshqacha ijro etadi buni. Bo'ldi, bo'ldi. Otabekka o'zingiz bilasiz-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundingiz. Qancha qoldi vaqt? Bo'ldi, bo'ldi, keldi vaqti. Keldi vaqti shuni. Tayyormisizlar? Zor, zor, zor TV, zor TV, TV zor TV, zor zor TV, zor TV. Mana dostlar biz yana efirdamiz, to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Reklamadan keyin qaytdik, xudo xolosa. Suhbatimiz zo'r bo'lyapti. Juda go'zal qiziyapti, aka, bugun suhbatimiz. Boshqacha ham bo'lishi mumkin emas. Men ko'rib, men qoyil qolyapman. Bunaqa muxlisni faqat Otabek Muhammad Zohid konsertida uchratish mumkin. Fidoi muxlislar, fidoi muxlislar. Otabek aka, agar imkoni bo'lsa, bugun bu yerda o'sha yuqoridan Nilufarxon e'lon qilganlardek yutuq yutgan insonlar bor. Bugun 8 mart bayram arafasi bo'lganligi uchun 8 ta televizor ulashamiz deyilgan. Kun davomida 4 tasi ulashildi. Aha, ertalabdan salon dasturida. Qolgan 4 tasini o'zgartirib, nafaqat televizor, balki xolodilnik, gaz plitasi. Sovg'alarimizda qiymati ham oshib boryapti bayram sababli va bir narsani men alohida ta'kidlamoqchiman. Aynan o'sha biz qo'ng'iroq qilgan paytda go'shakni ayol kishi ko'tarishlari kerak. Chunki bugun ayollar bayramida sovg'ani ham ayollar yutib olishlari kerak. Sizlar xohlagan nomerlarga telefon qilaverasizlar, shunaqami? Endi ular ro'yxatdan o'tgan bo'lishlari kerak. Aynan ekrandagi QR kodni skaner qilishadi, ro'yxatdan o'tishadi va bizni o'sha maxsus tizimimiz bor, sistemamiz random tarzda, ya'ni o'sha qaysi raqam to'g'ri kelsa, o'sha raqamni tanlaymiz va biz qo'ng'iroq qilganda ayol kishi ko'tarish kerak, erkak kishi bo'lsa g'olib bo'la olmaydi. Hurmatli aktyorlar. Ovozni o'zgartirsa ham biz bilib qolamiz baribir. Ana, shunisini aytmoqchiman. Biz sezib qolamiz baribir. Ha. Ayniqsa Otabek ham absolut ayolcha gapiryapti deb ham bilib olishlari mumkin. To'ppa to'g'ri. Otabek aka, 80 yoshli onaxon bugun yutib olganlar televizorni. Shu onamizga sovg'ani topshirishdan boshlasak bo'ladimi? Biz studiyamizga tashrif buyurganlar. Keling onaxonimiz, keling onaxon. Keling onaxonim, sozandalar nimadir chalib tursak bo'ladi albatta bu paytida. Ha? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum onam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayram muborak bo'lsin. Ona, keling, mana shu mikrofonda siz ovozingizni. Ona, yaxshi keldingizmi? Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Keling, davrani sal Inobatxon ona. Ana, ana, hamma ko'rsin. Inobatxon onam, qayerdan keldingiz? Assalomu alaykum. Men o'zbek geofizika neftigaz korxonas predpriyatsiyasi nima deymiz tashkilotida mahallasida turaman. Sizlarni ashaddiy o'ynaydigan insonman. Rahmat kattakon. Studiyada endi meni baxtimga bugun ham shakli kun bo'lib qoldi, ham 8-chi mart bo'lib qoldi, ham yubilarman. Ya, ham yubileyiz. O, xo'shaloq bayram. Zo'r, zo'r. Yoshman hali 80ga kirdim endi bor. Yosh ekansiz. Umringiz bundan-da ziyoda bo'lsin. Inobat onajon, biz sizni tabriklaymiz. Rahmat. 18ga kirganingizga endi 60 yil bo'ldi. Men boshqalarga 18 plus deyman. Zo'r. Onam, bugungi sizni bayramingiz bilan biz chin yuragimizdan tabriklaymiz va sovg'alarimizni ulashsak onaxonimga. Biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz va konsertimizni muxlislarimiz juda ham ko'pchilik poylab turishibdi. Umringiz yoshingizga yetib yuraylik. Bolalar yordamchilarimiz sizga albatta televizorni olib tushib berishadi onam. Muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Omadingiz hech qachon tark etmasin. Yordamlashing, yordamlashing onaxonimga. Yordamlashing onaxonimizga. Rahmat. İlahim bizi hem şunaka yaşlara yetkisin ha, hamamız ha. Çünkü bana 80 yaşta hem köstegim aslında cüdeyem. Yürüp, şaştları, şahtları, balan. Tetikler. Bak hazır şu halattan, bir nesine ayıp geçti isterdim. Aziz Oynay Cahan karşısında oturgen muhlisler. Hazır bizge haber verdiler ki, Zor TV'ye kiriş eşeği de cüde köpçülük. Yani bu, ben şu stüdyanı uzun tanıla yanıdım çünkü bu stüdyanın akustikası canlı icraya maslaştırılı geldiği için ve batke bu stüdyaya cüdeyem asçılı adam
kabul qilinadi da shuning uchun juda ko'pchilik qaytib ketib qol qaytib ketishga majbur bo'lishibdi chunki studiyaga sig'masligi uchun shuning uchun o'sha bizni deb kelgan va o'sha joyda kutib ichkariga kira olmasdan qaytib ketgan muxlislarimizga va mana orqa tomonda bo'lsa ham hozir ayollarda o'zini bayram bo'lganligi uchun qo'yildi lekin erkaklar bizni to'g'ri tushunadilar deb umid qilamiz. Davom etamiz, marhamat. Marhamat. Otabek aka endi to'g'ridan-to'g'ri efirda bir xil paytda shunaqangi bir texnik holatlar bo'ladi. Buni siz birinchi marta emas, nechin ko'p bor ko'rgansiz. Endi bugun bayram. Bugun
sizi mesela ailede ama iki defa farzansızlar ha? Yok Gülsen Hanım'dan küçük ne hem sizinle var şekilde. Gülsen Hanım'la ben ortamda. Ha, bir de sizinle var ha ortada. Üçte farzant. Üçte farzanttan el ardağıge hazır ikide farzant duasını alıp halatı duasını alıp yürüsüler. Hudsızlar singer. Hudsızlar singer ha. Şimdi Gülsen Hanım hazır ki payıda dünyanın her iki çekkesi tamam. Elinde Boşma Ştatları da. Adaşmasam gastrol safarları falan yürüdüler. Bir gün onu yem konserti. Uyağda Muhlistan'ı korsan dışına. 8. Mart şimdi Amerika bizden 10 saat ayken o ha fark. Ha. Saat, ha. Bunlar da hali ertelap. Bunlar da hazır kün, en de kün yarılgen. Amerika özü bizden arkada da, ki? İki saat arkada. Biz aldın demez. Eğer samanlar şu güzel lakselerde, ben, bana Oynay Cihan hazır onamam körü butuptular. Barça onalar, barça onalar. Onalar katarı, ona canım yiyem. Bugün bayramla tabriklesem. Cigerlerimi. Güzel Han singlimi. Lütfen Han bile ben de ortamda. Güzel Han singlim, Güzel Han'la tebrikliyim. Gülsen Han, ben körüp türkçü aitken ayka, hali gepleşkenimizde ben ne kadar köremen, internet orkali köremen. Gülsen Han, bugünkü konsertinizde sizge, ben bütün halkımız sizge ahmetliydi. Batır Kadirov, Batır Can, ikeleler birge konsert koyuşu şey yaptı. Amerika'da ikeleler sizge Allah ahmet versin. Ona canım bayram mübarek olsun. Ayalım, kızlarım, hamelerinizge bayram mübarek olsun diyeyim ben. Ve barça cigerlerimizi. Barcha ayollarimiz yana bir bor bayram bilan tabriklagan holda navbatdagi qo'shiq shukr shukr xudoyim shunday yorug' olam bor shukr mani boshimni silaydigan onam bor degan qo'shiq alhamdulillah onajonlar uchun ma'qulmi albatta albatta Çekip tunuku saçıp bizge barını Koş egmesin balam deyip saklap namus arını Zahmet çekip tunuku saçıp bizge barını Koş egmesin balam deyip Saklap namus ağrını Gündüz külse tümleri Sezdirmey azarını Menge aram ulaşı Dunamagen anam var Közlerde yaşları Tügemagen anam var Şükür Hudayım Şunday yoruğ alam bar Şükür şükür Hudayım Şunday yoruğ alam bar Şükür madin başımı Sileydigen anam bar Başımı Sileydigen anam var Ne kılsa han kızını de Fakat bizni oylagan Şiğim sabah bulgen olam var Şükür şükür Hudayım Şunda yaruh alam var Şükür şükür Hudayım Şunda yaruh
qo'ygan odam. Yashang, ofarin Otabek. Ofarin, ofarin, bravo. Shukrki, rostdan ham shukrki bizni duo qiladigan onalarimiz bor. Albatta. İnsonni onasi hayot ekanki, baribir yoshi nechida bo'lishdan qat'i nazar bola bo'lib qolaveradi. Bundan ortiqroq baxt bo'lmasa kerak. Mana juda ham bir chiroyli mavzuda qo'shib kuyladingiz. Nilufar, men fikringizni bo'lib qo'ydim, men uzr so'rayman. Savolingiz bor-da, lekin adashmasam. Ha, onajoningiz qanday sovg'alarni yaxshi ko'radilar? So'ramoqchi edim-da, chunki bayram sababli baribir hammamiz birinchi bo'lib onamizni tabriklaymiz. Birinchi bo'lib onamizga eng go'zal narsalarni taqdim etkimiz keladi. Chunki aytganingizdek, bizni umrimizni tilaydigan yagona inson bu faqatgina onamiz, hammadan-da ko'ra ko'proq. Onamiz hamma onalar singari doim yoshlik juda ham bir kamtarlar. Hamma onalar singari hech qachon bir narsa ilinjida bo'lmaydilar, lekin keyin nimaiki ko'nglimizdan chiqarib qilingan hadiya xoh u bir dona paypoqcha bo'lsin, endi boshdan o'radi endi o'sha qolgani darajasini belgilamaymizda, o'sha nimaiki farzandlardan shirin so'zmi, u gulmi quvonadilar albatta hammasiga. Otabek aka, endi men bir tarafidan siz o'zimga o'xshatdim desa deyolmayman, chunki siz bizdan ham avval dunyoga kelgansiz-da aka, o'shaning uchun o'zimni sizga o'xshatdim. Qaysi tomonlama? Bolaligimdan onamga yordam bergim kelardi-da men ham. Endi onam o'qituvchi bo'lganlar. Mana biz o'qiganmiz, onamiz ishlaganlar. Mana hozir biz ishlayapmiz. Onalarimiz uyda mazza qilib Qur'onni o'qib o'tirishibdi. Endi bolaligidan oilani ro'zg'orini bo'yniga olib, zimmani bo'yniga olib mehnat qilib ko'chaga maydonga kelgan insonsiz-da va jonli jamoa bilan ko'pchilik bilan birgalikda. Amir Temur hazratlarining bir gaplari bor. Juda ko'p eslayman shu narsani. Qayerda ayol kishi qattiq qo'l bo'lsa, o'sha yerdagi yigitlar haqiqiy erkak bo'lib yetishadi. Degan gaplari bor. Mana shu gapga munosabatingiz. Go'zal, men hozir men shu iborani birinchi marta eshitishim. Aynan endi nima deydilar, qattiq qo'llik deganda ko'pincha noto'g'ri tushunib qolinadi. Bu qattiq qo'llikning ichida eng asosiy jihati qattiq qo'llik bu talabchanlik. Talabchanlik. Ya'ni farzand naqadar shirin bo'lishiga qaramasdan, farzandni o'z holiga qo'yib qo'ymasdan, uni muntazam yurish-turishda nazorat qilish. Nazoratda bo'lish. Xudoga shukr, onamiz haqiqatda ham samandar juda to'g'ri aytdi. Chunki sizda ham erta kunda onalarimiz, siz bilan biz onalarimiz erta kunda ham ota va ham onalik majburiyati va mas'uliyati zimmalariga tushganda endi meni ham onam taqdirida taqozosi. Shuning uchun ham ularda bitta tanada ham erkak va ham ayollikni ushlab ketishga majbur bo'lishgan. Va albatta o'sha qattiq ona qaysiki diyorda onalar qattiq qo'l bo'ladigan bo'lsa, chunki farzand tarbiyasida asosiy erkak kishi ko'chada ona mas'ul bo'ladi-da. Shuning uchun yigitlar, siz aytmoqchi shartli nima? Haqiqiy erkak qattiq qo'l bo'lsa, ha, o'sha yerdagi yigitlar haqiqiy erkak bo'lib yetishadi. Ya'ni yigitning erkak bo'lishi ayolni tarbiyasidan bo'lar ekan-da, baribir. Yer yuzini uchdan birini yoki uchdan ikkisini olgan Chingiz xonni ham ortida unga ko'makdosh bo'lgan onasi bo'lgan har holda baribir. Kimni olib qarasangiz-da baribir. Har bir kuchli erkakning ortida albatta kuchli ayol bor. To'g'ri, to'g'ri. Shu bugun endi ayollarimizni har qancha maqtasak oz. Va bugun sizlarning bayramingizlar, sizlarning kuninglar. Har kunimiz 8-mart bo'lishiga tilakdoshmiz. Haligi Ergash Karimov shogirdlari Sherali Hojiyev bordilar. Mutti obrazida chiqardilar. Eslasizlar. Chiqib 8-mart shilapangni sot, shilapangni puliga yostiq olib yot degan bir yumorlar ishlatardilar-da. 8-martda har qancha ayollarimizni kuldirsak, har qancha ularni qo'shiq aytib yayratsak kam. Rohat qilishda davom etsak, sizni xizmatga qo'ymaymizmi? Rahmat aka. Gaplar aka. Endi bugun bayram bo'lganligi bois asosan sho'x-shodon qo'shiqlarga urg'u beramiz. Xo'p bo'ladi. Oy Jamol qo'shig'i bilan boshlaymiz-da, bir qo'shiqlar ketma-ketligini qilamiz. Faqat raqsga tushishga ruxsat bormi endi? Albatta, raqsga tushmoqchi bo'lganlar o'tirgan o'rinda ham. Yo'q, kamerani to'sib qo'yar ekanmiz Otabek aka. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Lekin o'tirgan joyda raqs o'tirgan o'rinlaringizda. Marhamat. Qum qo'ynida oy jamol oyga boqib kuladi. Oy jamolmi yoki oy, aytingchi kim biladi? Qum qo'ynida oy jamol oyga boqib kuladi. Oy jamolmi yoki oy, aytingchi kim biladi? Oy go'zalmi, oy jamol go'zalmi?
cemal güzel mi? Ay güzel mi? Ay cemal güzel mi? Ay güzel mi? Ay cemal güzel mi? Kapadı şu savalı. Tamam kayrıldım kara koşnu dep, bağrımdan ayrıldım bağrı taşnı dep. Ay tamam kayrıldım kara koşnu dep, bağrımdan ayrıldım bağrı taşnı dep. Man gebir var yarım baksa bolardı, gözde yaşım görüp halim bilerdi. Man gebir var yarım baksa bolardı, gözde yaşım görüp halim bilerdi. Yar deye yar deye devana buldum, aşıklar darda darana buldum. Yar deye yar deye devana buldum, aşıklar darda darana buldum. Sonu gül bolsun anam sakarlar. Yar deye yar deye devana buldum, aşıklar darda darana buldum. Yar deye yar deye devana buldum, aşıklar darda darana buldum. Aşıklar darda darana buldum. Aşıklar darda darana buldum.
bor bakmaysan sen boshqalarga baqa baqa man g'amga otasan sen ne aybim bor ki manim yor manga bir bor bakmaysan sen boshqalarga baqa baqa man g'amga otasan sen sani sevdim shon sevdim shoq dey bosh edim qara so'ndim seni görgeç alavinde yaman yandım, yaman yandım. Seni sevdim, şan sevdim. Çok beybaş edim, kara sondum. Seni görgeç alavinde yaman yandım, yaman yandım. Zorimga lolani olib kelib o'tqazdim gullarimdan atir gul qovoq solganini sezdim gulzorimga lolani olib kelib o'tqazdim gullarimdan atir gul qovoq solganini sezdim hamma gullar salomlar lolaga bosh egardi atir gulim bir chetda qosh chimirib turardi hamma gullar salomlar lolaga bosh egardi atir gulim bir chetda qosh chimirib turardi rashki yomon atir gul ishqi yomon atir gul mehrigi yo bo'lsa-da qahri yomon atir gul rashki yomon atir yaman atır gül nefri giya bolsa da kahri yaman atır gül güzel joy geldi. Zor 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 TV, zor TV, TV zor TV, zor zor TV, zor TV da reklama. Güzel, güzel. Rahat, rahat, rahat kılıçta devam etmemiz dostlar. Bugün halkımızda, elimizde ardoqli farzandı, Farg'ona viloyatining faxri, O'zbekiston xalqining faxri. Buramas ikkita zo'r ustozni duosini olgan inson, Otabek Muhammad Zohid. Men qaysi ustozlar nazarda tutyapman siz? Turkiyada imperator taxallusi bilan xalqni ustozlar jasiga chiqqan, Turkiyaning estradasini rivojlanishiga yangi sozlarni hattoki olib kirgan odamdi. Ibrohim Tatlisozni ham duosini olgansiz. Halkımız sevimli sanatkarı Şerali Jo'rayevni ham duolarini olgan insonsiz aka. Shuning uchun ham shu darajada yuribdilar. Ha, bu har kimga ham nasib qila olmaydi. Bu qoniqmaslikdanmi deyman-da, ya'ni masalan siz uncha-muncha sozandaga ham qoniqmaysiz baribir. Va yana maqtanib qo'yaman. Ushmada Ibrohim ustoz aytdingiz, Ibrohim Tatlisoz ustoz duolarini olingan. Alhamdulillah Şerali Jo'rayev ustozning duolari olindi. Aha, zo'r. Alhamdulillah. Tavakkal Qodirov ustozi qo'llarida o'qigan. Qo'llarida o'qiganman. Ha, yodimdan ko'tarilibdi aka, yodimdan ko'tarilibdi. Buni
tanavvarını aynen Tavakkal Qodirovda aytgan tonlaridan ijro etganingizda shu bobida suhbatlashgan edik. Endi esimga tushdi. Endi yodimga tushdi. Demoqchimanki, doiraku bitta bum bilan bakdan iborat, lekin shu bum bakni ham joyiga keltirib chalsa, shapalog'i shirin yigit ekan deymiz-da. To'g'ri. To'g'ri. Yoki bo'lmasa gitarani yo sozni zo'r chalib olsa, barmog'ingdan o'rgilaydi deb oramiz. Hofiz zo'r ashula aytadigan bo'lsa, otangga rahmat deydi-da hamma doim. Otangga rahmat deydi. Olqishda olib yurish sozandalar bobida ozgina bir suhbat qilsakki, har holda bugun Otabek ham o'zlarini barcha o'zlarini sozandalar bilan kelganlar Farg'ona viloyatidan. Ya'ni yollanma cholg'uchi yo'q, ha? Yo'q, yollanma yo'q. Men ham shu savolni berdim Otabekka. Ya'ni kim Uzlivud ko'rsatuvini ham sozandalari bor. Yo'q, ular hozir maza qilib tomosha qilishyapti. Biz sozandalar uchun master-klass bo'lyapti hozir. Master-klass bo'lyapti. Yo, to'g'ri aytamiz. Endi haqiqatda samandar mana o'zingiz muayyan ansamblda yillar mobaynida ushlab turish oson emas. O'sha 94-yil nasib qilgan 92-94-yillar o'sha 2 yil Turkiyada studentligida 2 yil o'sha yerda kechgan bo'lsa, shundan kelingandan keyin 21 yosh bo'lamiz 95-yil. Shunda ansambl tashkil qilingan bo'lsa, o'sha yillari hali mini disk chiqmagan edi-yu 510 Yamaha PSR 510 masalan hitga chiqqan, ya'ni bitta sintezator bilan odamlar to'y o'tkazib yurgan paytda ham biz o'shunda ham jonli ansambl qilib, ya'ni 95-yil mustaqil ravishda ansambl tashkil qilingan bo'lsa, shundan buyog'i mana salkam necha 30 yil bo'ladimi? 30 yil. 30 yildan beri shunaqa katta jamoani qo'ldan kelgancha ushlab kelamiz. Gap yo'q, gap yo'q. Albatta. Endi suhbatlaringizdan birida aytgansiz-da, maydonga jonli ijro bilan biz kirdik, bo'ldi. Maydonda shunda ushlashimiz kerak oxirgacha. Shunaqa. Avvalo kirmaslik kerak ekan o'shunaqa. Koshki deyman, mana o'sha fonogramma bilan kirganim dedi. Mana fonogramma bilan yurgan bo'lganim dedi. Hozir oson kechgan bo'lardi. Chunki vaqti kelsa, 1-2 kun ketma-ket İki mahal, üç mahal hizmetke varıp gelen, koyan payetlerimiz, avaz işlemeye koladığım payetlerde hem borasız, mecbursuz, kuş, küleşke, ya ki sağlığız cahide bu megen payetlerim, en sekesin yaş otu yaptı, bilin yaptı da. Aytaman, o şen için zaman zayliye karab, yaş aşkeri yaken, o şen canlı icra kılaman, canlı dikursa tamamen demesli kere yaken, en doğru yol oşu bugün halkımız demen ısta yaptı, şunu bir iş kere yaken, çünkü mesela ben ayıbılaş niyetinden yürü ama lakin var bir hali hali hanuz geçe bizde canlı icranı kadırı buna kabalantmaz. Balant emas da çünkü canlı icrada böyle diyor konsertlerde bana halkla dostu sarayda canlı icrada konsert dinde narkı bu megende bugün günde 500 mi 600 minden başlanış kere böyle bilet narkı onu kötü almaydı adamlarımız. Şunun için bir joyga canlı şu cemaat bilen var bir joyda canlı konsert koyuş için ben paloncha summa deb to'yga borishim kerak. Endi o'ylaydi. Ko'p masala, nimalari ko'p. Shuning uchun tinchgina o'sha zamon zayli. Bugun fonogrammani, o'sha bitta iPadni olib olib, ikkita muzikantni birimiga qo'yib olib yurgan afzal ekan. Endi plank yuqori olingandan keyin uni doimo unga nima deydi? Monand bo'lish kerak-da Otabek aka. Taslim bo'lish emas bu. Bu taslim bo'lish emas, faqat hali men boshimdan o'tganini hali odam qiynalgan kezlaringiz bilasiz-ku. Hatto o'tgan yili men ansambl tarqatmoqchi bo'ldim. O'tgan yili o'tgan bir unda olingan ekan. Ansambl tarqatmoqchi bo'ldim. Bolalarga ruxsat beraman mana. Bolalarim har biri bularda agar hozir mendan shu bolalarda bittasi ketganini bilib qolsa, darhol bularda Farg'ona vodiysida yurgan san'atkorlar tushunib yulib tayyor. Talab shularga, har birlariga birortasi ochiq qolmasligi aniq. Lekin nima qildi, nima bo'ldi, boshqa bo'ldi. Bari beni oxir oqibat tarqata olmadik. Ben fonogramma o'tib ketmoqchi edim men ham tinchgina. Shu iPad bilan yuraman deb. Otabek aka, siz har holda hozirgi paytdagi tarqalayotgan viruslarga antivirus hisobidagi insonsiz-da. Siz jonli ijro bilan siz tomoshabinni Qizil kitobga kiritilayotgan jonli ijroni kuylaydigan, shuni saqlab qolayotgan insonsiz, ijodkorsiz. Ergashtira oladigan, ya'ni ortidan tomoshabinning orqasidan ketib emas, balki tomoshabinni ergashtira oladigan odamsiz-da. Endi til bobida gaplashsak. Til bobida. Men Nilufar xonimi misol uchun o'zbek tilidan ingliz tiliga, ingliz tilidan rus tiliga qanday suvdek o'tishiga men ko'p o'ylayman. Bu qiz qaysi tilda fikrlar ekan deyman-da. Yaxshi, yaxshi. Qaysi tilda ekan deyman-da ko'pincha. Chunki shunaqa o'tadi. Endi xuddi shunday men sizda bir guvohi bo'lganman-da. Men uni Turkiyada o'qiganligingizni bilmagan ekanman men o'sha paytda. Bir joyda xizmatda bo'lib qoldik. Men endi Istanbulga borib keldim. O'zimcha 2-3 ta gapni o'rganib olganman. Chiqib bitta katta ketib o'zimcha bitta gapirdim Turkiyadan mehmonlar keldi. Lekin Otabek ham turkchada boshlaganlarda men aytdimki, "O, gap bo'lishim kerak, yashash kerak buning uchun-ku. To'g'ri. Yashash kerak buning uchun." To'g'ri. Tilni
o'rganishni san'atkorga foyda jihatlari to'g'risida. Albatta, albatta. Endi nafaqat hammamizga til qanchaki ko'p til bilsak, o'shuncha millat bilan tanishgan bo'lamiz. Har bir millatning urf-odati bilan tanishgan bo'lamiz. Har bir tilni o'ziga yarasha go'zalligi bor. Men endi turk tilini nasib qildi. Turk tilida o'sha o'qiganimiz uchun va rus tilida ravon gaplasha olmasam ham, lekin rus tilida she'r yozaman lekin. She'r yozasiz rus tilida? Все произошло тогда, что такое человечность, что такое любовь? Насмехаешься, услышав мой вопрос, мой зов. Ты же современная, а я жалкий поэт. Жаль, что этих зелененьких, их у меня нет. Ты сожалеешь, не сегодня, а когда-то, конечно, постареешь, вспомнишь об этом тогда. Ana, ko'rdingizmi? Bravo! Alisher Navoiy bobomiz bunday insonlarni zulli solayin, ya'ni kim ikki tildan ko'proq tilda so'zlasha oladigan, mana rus tilida ham qarang qanday chiroyli insonlar. Bugun kashf qildim sizni rus tilida. Men ham. Bunda bugun rus tilida lekin kashf qildim. Gap yo'q, zo'r. Endi boshqa tillarda adabiyotlar ham ko'pda o'qiydigan bo'lsak, yoki she'r qidirsak, g'azal qidirsak, to'g'rimi? Xo'sh, davom etamizmi? Bugun tayyorgarlikda xalqimizni allaqachon qalbidan joy olgan o'sha oltin kolleksiyalaringizdan yig'ib kelgan bo'lsangiz kerak. Undan tashqari yana yangi ijodingiz ham bo'lsa kerak. Yangi ashulalardan ulardan ham eshitsak kerak. Men endi mana studiyamizga tashrif buyurgan azizlar uchun va albatta oynay jahon qarshisida o'tirgan bizni xos muxlislarimiz uchun albatta bugun yangi qo'shiqlar bo'laman. Bugun shunaqangi bir yangi qo'shiq aytib beramizki, chunki yangi qo'shiqlar o'zi asli 3 ta oxirda, eng oxirga. Shuning uchun menga oxirda 15 minut qolganda, efir tugashiga 15 minut qolganda menga xabar qilinglarki, men shu qo'shiqlarimni aytib ulgishim kerak bo'ladi. Ichlarida bittasi sof yangi qo'shiq bo'ladi. Shuning uchun yangi qo'shiqlar oxirga qoldiramiz. Uning uchun ungacha endi mana studiyada o'tirgan mehmonlarni ham bir ko'ngliga qaraylik. Nima qilaylik? Yo'q, unaqasi ketmaydi. Hozir hammani maylimi? Bugun uxlamaymiz. Aniq, uxlamaymiz. Qaysi? Bir daqiqa, bunday qilaylik-da. Ya, bitta narsa, telba denglar bugun yo'q do'stlar. Men telba denglarni aytmayman, bugun aytmaymiz. Sini beringlar-da. Yıllardır bir özlendi. Mikrofondan gate top ok koyular, mikrofondan gate oliler. Ben çünkü uzun anaka bir yerine mayette iştirmegenden ki mayana kinalıştı başlayan. Oliler gate. Yıllardır bir özlendi. Yanıp durdu bağrımda. Yıllardır bir özlendi, yanıp durdu ah buramda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yar ya? Gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yar?
Mahal seni yok altın da aytamız. Sizler bilen birge aytamız ha? Aytasılar mı? Rediyiz çoluğuyla rediyiz. Ayar mısınızlar? Boşdan boşlar. Hop merhamet. Rediyiz giyem tayar mısınızlar? Rediyiz giyem seni yo'qotdim nahot bo'lgan bo'lsa kech nahot aziz yuzingni ko'rolmayman endi hech nahot rostdan ketding sen mani firoqqa qo'yib man telba hayo qilib Otabek'im ben... Biz...
Bamız hali gipnoz bo'lib qolgandek. Albatta, shunaqa terapiyada o'tirgandekmiz. Xuddi bir gipnoz bo'lib qolgandekmizda biz hozir. Shunaqa holat bo'lyapti hozir bizda. Sehrlab qo'ydingiz hammani. Tomoshabinlar, tomoshabinlar. Gap yo'q. Endi biz ham bir dasturda ham umid bilan tayyorlagan qo'shiqlar. Ha. Men bir qo'shiq, Samandar bitta bir qo'shiqni Alloh nasib ayladi, mana Nabira ham 2-ga kirdi, kiryapti. Xudo xolasa. Nabirangiz. Nabiram 2-ga kiryapti. Aha. Şu kızdı uzatış arafası da Tangri Taala bir koşuğu verip kaldı. Hop. Ota nasihat edip namladım bunu. Birinci kupletini, birinci kuplet, ikinci kupletini yazdım da. Kogandını keyin, bana cüde şükürlerde köp koşuğlarımda yardım verirken Dilşot Akem Ahmet Şabla, Umit Akem Azimov. Şehirde kogandını Umit Akem yazı verdi. Ota nasihat edip namlanadı. Erin razı kılgen ayol. Şu koşu da etmeyeyim, hayli mi? Aka eşteylik. Kızlar, barça kızlarımızga, barça kızlarımızga otalar namıdan nasihat. Karesler, bollar, eğer kinalmasılayın, radyozdan çalıyla şunu. Otubeyke, ben Tomoshabin muhlisleriz. Tomoshabinle Katara'da, uşa siz etken yukarıda Dilşot Ahmet Şaniyem korup durup mende. Ben bir yerde, uşan şu Dilşot Akem gem alakta. Olkış çalıp koyelik çünkü Dilşot Akem. Hali sizga yoqdi-ku men gana qo'shiq. Dilshod akamni qo'shig'i. Gap yo'q. Umid akam Azimov so'zini Dilshod akam boshlagan, Umid akam davom ettirgan so'zini, lekin yo'li Dilshod akamniki. Hali Dilshod akam ijodidan yana ancha qo'shiqlar bor. Qora ko'zim, bu ham Dilshod akamniki. Hali maylimi, maylimi, bu ham Dilshod akamniki. Hey, o'zi men ijod qilmay qo'ydim, o'zi akalarim bor, meni nima g'amim bor? Menga aytib bersam bo'ldimi? Marhamat, ota nasihati qizlarimiz uchun. Kızım kulak salgın, aytar sözüm uqıp algın. En baxtli kim bilip algın, erin razı kılgen ayol. Rabbi razı bolgen ayol. Hazret Adam uçun Havva yaratgan dur ulu mavla, gülden güzel, hurdan ala, erin razı kılgen ayol. Rabbi razı bolgen ayol. Erin razı kılgen ayol. Rabbi razı bolgen ayol. Suyganın ulham suyar, cennet tamam kadem koyar, erin razı kılgen ayol. Rabbi razı bolgen ayol. Er obrosin şanın deydi, gap sözlerden avaylaydı. Halol poklik gamın yeydi, erin razı kılgen ayol. Rabbi razı bolgen ayol. Erin razı kılgen ayol. Rabbi razı bolgen ayol.
güzel yüzü gam bilmagay. İki dünya kam bolmagay. Erin razı kılgen ayan. Rabb razı bolgen ayan. Rozgar degen sırlı alem kanaatten gap köp balem bol derdilimdegi nalem erin razı kılgen ayal razı bolgen ayal bol derdilimdegi nalem erin razı kılgen ayar razı bolgen ayar erin razı kılgen ayar. Nilufar qo'lga oling, noutbukni qo'lga oling Nilufar. Nimani qo'lga oling? Siz olasiz qo'lga. Kamera qanaqadan qaraydi? Efirni qo'lga olsin, bo'ldi. Efirni qo'lga oling. Siz bilasiz-ku, qanaqa o'tkazish kerak. Ha, men bilaman. Shu siz ekansiz, mayli. 15 ketdik. Ha. Otabek aka, biz yuqorida aytganimizdek, ko'rsatuvimiz davomida biz do'stlar, sozandalar, o'rtoqlar, biz boshladik. Biz efirdamiz allaqachon va o'sha o'yinimizni o'tkazib olsak va mana aynan Nilufar ha, biz navbatdagi televizor egasini aniqlamoqchimiz. Yana bilamizki, shart ayol kishi bo'lishi kerak. Demak, hozir mana meni oldimda turibdilar mutaxassisimiz. Qo'llarida o'sha noutbuk va biz hozir o'sha tizimni ishga tushiramiz va qaysi raqam chiqsa, biz ularga qo'ng'iroq qilamiz. Demak, hamma ekran qarshisiga yaqinroq kelsin. Xo'sh, telefon raqam chiqdi. Men ularga qo'ng'iroq qilishni boshlayapman. Aha. 33 bilan. Ha. Endi Otabek aka, agarda qarshi bo'lmasangiz, mikrofondami? Ha, endi hamma eshitdi. Ovozlarni abonent apparati o'chirilgan ekan. Lekin ayol kishi javob berdi, yaxshi. Demak, keyingisini, ha? 1 2 3. Xo'sh, navbatdagi raqam. Biz ham ularga ham qo'ng'iroq qilamiz. Umid qilamizki, ularning apparatlari o'chirilmagan. Ayol kishi ko'tarsin deb ish qilib. Ha. O'q, ketdi qo'ng'iroq. Qo'ng'iroq ketdi. Erkak kishimikan, ayol kishimikan? Qani, biz ko'ramiz. Eh. Ular aniq uxlayaptilar. Yo, uxlamayaptilar. Nigora opa. Endi qoida bo'yicha 4 ta chaqiruvdan keyin qo'yish kerak bu shakni. Bo'ldi, qo'ying. Qo'ydik biz. 6 tasini qildik. Demak, 1 2 3. Biroz tezlashamiz. Xo'sh, navbatdagi raqam. Bizni efirda kuzatib, tag'in telefondan bexabar bo'lib qolgan insonlar xushyor bo'linglar hozir telefoningizni yoningizga olinglar aziz ayollar. Ha. Ladies only, right? Ha. Bo'ldi, tamam. Chaqiruv ketdi. Ketdi. Ikki marta chaqirdi. O. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz bilan xayrlashishga majburmiz, chunki biz ayollar bilan bog'lanishimiz kerak. Ming bor uzr bezovta qilganimiz uchun. Hozir u odam tushunmay qoldi, hozir u odam. Endi vaqtimiz chegaralangan. Shuning uchun uzr. To'g'ri tushunasiz. Qaytarib qo'ng'iroq qilish mumkin. Ba'zida bo'ladi, ba'zida bo'ladi. Efirni ko'rib o'tirgan bo'lsa hozir, otam men, meni telefonimdan sen qaytib qilgin deydi. Chiq, televizor olamiz. O, qo'ng'iroq ketdi. Xo'sh. Eng qiziq joyi mana shu joyda-da. Eng qiziq joyi. Kinayimga yetganmidingiz? Qamanda aka. Qo'ng'iroq qilayotgan abonent apparat o'chirilgan. Mayli. Unday bo'lsa yana. Xo'sh, topa.
Rahmat sizge. Mani kolum yengil, kene bitta sila bereyim, mana shu telefoningizni. Bitta sila bering. Mana ketdi. Ketdi. Rostdan yengil ekan. Faqat ayol kishi ko'tarsin, iltimos. Olinglar. Zuhra opa, Nigora opa, Gavhar opa, Mumina opa, Shoira opa. Alo? Alo? Assalomu alaykum, uzr, adashib tushdik. Ha, shunaqa deganimiz ma'qulda, hozir bo'lmasa, bunda o'ylab qarasam, montajni ko'rdim-da hozir. Xo'sh, umidni uzmaymiz. Yo, umid. Sila berdingiz, qo'ng'iroq ketdi endi o'sha Inoba TP, Polida PA ko'tarsinlar. Ko'taring telefonni. Bunda qilamiz, keyingi raqam, agar bular ham ko'tarmasa, keyingi raqam Otabek ham tanlab bersin. Abonent band, iltimos. Otabek aka, siz juda qo'l yengil insonsiz. O'zingiz bitta bosib bersiz bo'ldi. Bosib bering qo'lingiz bilan. Farg'ona nomeri chiqib tursam, ha? Ha, Farg'ona, balki Farg'onadir. 93 kodi bilan 507. Yo, Farg'ona 507. Angladingmi? Angladingmi? Nomer egasi. Eh. Bugun bayram. Hurmatli ayollar. Ketdi. Chaqiruv ketdi. Ko'taringlar shu paytgacha Otabek aka ikkita zo'r ashularni mazza qilib eshitib bo'lardi. Shuncha vaqt ichida. Ha. Bu ham albatta to'g'ri. Buni ham o'rni bor. Ko'tardilar. Alo. Alo. Gaplashgilar kelmadi biz bilan. Ey o'rtoqlar, mana bu ha, menimcha bu aniq erkak kishi va qo'rqib ketdi. Otabek aka zo'r gaplar gapiryapti, ovozlari kelmayapti-da shu mikrofon. Lekin ko'pincha javob berishadi. Otabek, men o'ylab ko'ray. Javob berdi. Alo. Alo. Ming bor uzr, adashdik. Nilufar, endi o'zingiz o'ylab ko'ring-da. Hozir masalan, yarim kechasi, soat 12 bo'lyapti. Masalan, aytaylik, Erkin akam yotibdilar-da, qaysidir bir akamiz. Telefonlar jiringlayapti, yonlarda ayollar. Telefonni shunda ko'tarsalar, "Alo" desangiz. 41 boshlanib ketadi-yu, 41-yil. 8-chi mana sizga 8-chi. Endi ular bejiz bularni raqamlari tushmagandek, ular ro'yxatdan o'tishgan Samandar, ular bilishgan. O'rtoqlar xushyor bo'linglar, axir bugun keldi aynan televizor yutadigan kuningiz keldi va nima uchun ularga qo'ng'iroq qilayotganimiz sababi aniq. Alo. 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 Assalomu alaykum. Biz sizni Zo'r TV telekanalidan bezovta qilyapmiz. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Siz qayerdansiz? Toshkentdan. Toshkentdan. Ismingiz? Umarova Amina. Yashnobod. Umarova Amina opa, sizni chin dildan tabriklaymiz. Bayram muborak bo'lsin. Zo'r TV telekanalidan televizor yutib oldingiz. Voy, rahmat. Siz bizni ko'ryapsizmi hozir? Hozir televizor yo'q. Ko'ryapsizmi hozir? Ko'ryapsizmi? Ko'ryaptilar. Demak, bular barcha shartlarni bajardilar. Ham ayol kishi, ham bizni tomosha qilyaptilar. Amina opa, sizni tabriklaymiz. Zo'r TV telekanaliga tashrif buyurib, sovg'ani olib ketsangiz bo'ladi. Qachon boring? Biz endi ertalabdan salom yoki uxlamaysizdami topshiramiz, to'g'rimi? Demak, keyingi hafta dushanba, to'g'rimi? Dushanba, keyingi hafta. Toshkentda, agar Toshkentda Ha, opa, bugun bayram, mana hozir kela olasizmi? Hozir. Hozir bugun yetib kela olasizmi? Hozir. Hozir boramayman. Mayli, bo'lmasa sizni dushanba kuni kutamiz. Qaysi ertalab salonga borish kerakmi? Mutaxassislarimiz siz bilan bog'lanishadi. Xo'p, Amina opa. Bo'pti, rahmat. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Qarsaklar siz uchun. Rahmat. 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 Bo'ladi, rahmat. Otabek aka qo'lingiz yengil keldi lekin, gap yo'q.
Doğru mu? Otabek hem kolu yengil geldi lakin hazır. Zor. Bitti televizör öz egesini topdu. Ve ikinci yana televizör. Ha, yana bariken demek. Aha. Tezleşemiz hoş. Yaxşamadı, boşlandı. Agar bo'lmasa demak qo'shiq bilan davom etarkanmiz. Mayli, yana bir urinish. Qanaq, hozir shu yerda turib sizlarga qo'ng'iroq qilaylikmi hozir? QR kodni skaner qilish kerak-da. Agar o'sha raqamlar o'tgan bo'lsanglar, ro'yxatdan sizlar ham yutishinglar mumkin. Telefoningizlar jiringlamayapti, bu qarab ko'ringlar-da mana yoningizda. Eh. Eh. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Demak, keyingi qoldiramiz. Keyingi qoldiramiz unda. Gap bo'lish mumkin emas. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin yana bir bora. Otabekka yuqorida zo'r. Endi biz bu yoqda quloqchin bilan ham, jamoa bilan ham juda yaxshi kayfiyatda olib boramiz har doim ko'rsatuvni. Otabekka yuqorida aytganingizdek, haligi tanlab qo'ygan yangi ashulalarim bor. Premyeralar, ha? Murojaat. Yo yo, malla sochlik bu bol, malla soch aytmaymiz. Yo'q, bo'l. Do'stlar, bunday qilaylik deb efir soat aslida efir soati juda ham chegaralangan. Shu soatdan chiroyli foydalanib qolamiz. Hammasi yangini aytamiz. Chunki vatanimizdagi bo'layotgan o'zgarishlar uchun bastalangan qo'shiq Dilshod aka Ahmadshoh musiqasi, Umid aka Azimov so'zi. Undan keyin sendaqasi yo'q degan yangi bir qo'shiq havola qilamiz. Uni eshitasizlar, xudo xohlasa. Va keyin oxirida maylimi bilan yakunlaymiz. Maylimini birga aytamiz. Marhamat. Tur bir aylanıp yür, vataningni ko'r, hammasi yangi, hamma sohada, vodiy vohada, qilmushohada, surati yangi, yoshlarga qara, bilim donsara, yonyapti jo'ra, fikrati yangi, ochildi dunyo, o'ngimda ro'yo, kechamda ziyo, ziynati yangi. Samarqand Qo'qon, Xiva Marg'ilon, uzilmas mehmon, qimmati yangi, Termiz Buxoro, Quvayi Islom, Diyor Assalom, suhbati yangi. O'tirmagil tur, bir aylanib yur, vataningni ko'r, hammasi yangi. Keldi zo'r zamon, endi biz tomon, yo'llar ravon, rohati yangi, yechilar tugun, ertamas bugun, oh qandayin kun, hikmati yangi, tarixim mayoq, kelajagim oq, binolarga boq, savlati yangi, qadamingda boq, gullaydi har yoq, ko'ngling qilar choq, ne'mati yangi. San'atkor soz, avjida ovoz, shoir shuni yoz, hayrati yangi, tuganmas so'zim, vatan men o'zim, yorug' yulduzim, davlati yangi. O'tirmagil tur, bir aylanib yur, vataningni ko'r, hammasi yangi. Hamma sohada, vodiy vohada, qilmushohada, surati yangi. Ehe, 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 ehe.
Zor TV, Zor TV, TV Zor TV, Zor Zor TV, Zor TV. Do'stlar, demak biz sovg'a ulashishda davom etamiz qadrdonlarim. Nilufarxon? Ha, navbatdagi baxtli raqam egalariga qo'ng'iroq qilamiz hozir va navbatdagi televizorni ularga topshiramiz. Umid qilamizki, ayol kishi bizga javob beradilar hozir. Biz aynan shuning uchun harakat qilyapmiz. Ko'tarsalar bo'lgani. Ko'tarishadi, xudo xolasa. Albatta. Ha. Agar shunchalik ro'yxatdan o'tishgan bo'lsa, demak, albatta. Asosiysi ayol kishi ko'tarsalar bo'ldi. Chunki bugun ayollar bayrami. Biz ularga sovg'alar ulashgimiz kelyapti. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Uzr. Uzr. Adashdik. Ha. Qaytib qo'ng'iroq qilsa aytishingiz mumkin-da, Nigoraniki deb o'ylaman. Erkak kishi ko'targaniga sirasi qo'yib qo'ya qoldim. Borsa ham borar ekan. Yoki boshqa chora o'ylab topamizmi? Ha, balki u odam siz qo'ng'iroq qilgan bo'lsangiz chaqiruv ketdi. Mayli, qo'yaring. Fikrlar tashqariga. Ruschasiga myslif slug deydi. Inglizchasiga qanaqa bo'ladi? Minds. Minds. Shola mamta. Tots. Ha, alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Biz sizni Zo'r TV telekanalidan bezovta qilyapmiz. Siz QR kodni skaner qilganmidingiz? İsminiz? Gulsanam. Gulsanam. Gulsanam opa, qayerdansiz? Sirdaryo viloyati Guliston tumani. Ana, Sirdaryo viloyati Guliston tumanidan. Biz sizni tabriklaymiz Gulsanam opa. Zo'r TV telekanaldan televizor egasiga aylandingiz. Ura! Rahmat. Tabriklaymiz va mutaxassislarimiz siz bilan bog'lanishadi. Qayerdan qachon olib ketishini aytishadi, xo'p? Rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Ana. Va oxirgisi, oxirgisi bor, oxirgisi bor. Yanami? Endi oxirgisi uchinchisi uchun yana bitta o'yinimiz bor. Bu odam uchun endi gaz plitasi, televizor emas, balki gaz plitasi. Ha, sovg'alarimiz. Bir emas, ikkita sovg'a. Mhm. Chaqiruv ketdi. Ko'taring endi. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Zo'r TV telekanaldan bezovta qilyapmiz. Ha, ha. Ismingiz nima? Mo'ldir. Kim? Boshqatdan aytib yuboring. Mo'ldir, Mo'ldir. Mo'ldir. Aha, qayerdansiz? Qoraqalpog'iston. Oo, bo'ldi, Qoraqalpog'iston. Yordamchilarimiz siz g'olib bo'ldingiz, siz Zo'r sovg'a g'olibi bo'ldingiz Zo'r TV'dan. Sizga yordamchilarimiz qo'ng'iroq qilishadi. Xushyor bo'lib turing, bo'ptimi? Bo'pti, bo'pti. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin bayramingiz bilan yana bir marotaba. Ana. Oh, gap yo'q. Ikkinchisi. Biz biroz shoshyapmiz. Muzlatgich, endi muzlatgich o'rtoqlar, muzlatgich. Vaqtimiz chegaralanganligi uchun tezroq suhbatlashyapmiz. Agarda imkoniyat bo'lganda edi, uzoq suhbatlashardik muxlislarimiz bilan. Bugun uchun oxirgi sovg'a, bayram sovg'asi. Lekin sovg'alarimiz bisyor. Albatta, bizni kuzatishda davom eting. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nigora opamning telefonlarimi? Yo'q, adashdilari. Kechirasiz, men bor uzr. Ko'rdinglar. Otabek aka, qarang, konsertingiz bahonasida qancha odamni xursand qilyapmiz, qancha odamni baxtli qilyapmiz. To'g'ri. Birinchidan ko'rib, yangi ashulalaringiz, ijodingizdan rohat qilishyapti. Ikkinchidan uylarida xolajinlik paydo bo'lyapti, televizor paydo bo'lyapti, ha? Hozir bularni ham uylarida muzlatgich paydo bo'ladi, to'g'rimi? Agarda ayol kishi bo'lsalar. Ko'taring. Ko'taring. Shunday sovg'a-ya. Ey ayol, ko'tar telefoning. Qo'ng'iroq qilmoqda senga omading. Eh, afsus. Biz ularni omadli kunlari emas ekan.
Hoş. Hoş. Yana bir urunish. Ama yangi ama ertaga sizning telefoningizga rasa telefon qilish. Meniki emas, Otabek aka. Hammasi yangi. So'zlari kim ekiydi bu ashulani? Umidjon Azimov. Zo'r so'zlar yozibdilar lekin, gap yo'q. Hammasi yangi. Qulog'imda qoldi hozir shu ashulani naqorati. Yangi hit bilan tabriklayman aka, demak. Ko'taring. Ko'taring, iltimos ko'taring, ha. Muzlatkich muzlab qoldi. Cheki bo'm. Ketdik. Bo'ldimi yo yana bir urinish qilamiz. Tabii akamga bostiraylik shuni. Yana bosib yordingizmi o'zingiz? Bosib yordilar mayli endi. Shash shoshibsizda, shash shoshdingizda. Yaqin bo'lib. Bosib yurgan odamlarga bermaysizmi? Har doim. Yo endi gazni bosib vohaga, gazni bosib vodiyga deyman-da. To'g'rimi? Gazni bosib zo'r TV-ga. Ha, gazni bosib zo'r TV-ga. Chaqirayotgan abonent. Abonent. Otabek qani endi? O'zingizdan qolar gap yo'q. Xo'sh, bormi bizda raqam? Demak, 94 bilan. 571 li Farg'onaniki emasmi? 94 li? Faqat Toshkent ekanda. Yo'q, yo'q, Qoraqalpog'on emas, bu yerda Sirdaryo yetdi. Otabek ham ko'r bosganlarini ko'rdingiz-a? Organ student. Sana mam kollap koyayım. Hazırlaştım. Kino var o şuna kadar gidiyor. Organ student. Alo. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Biz sizin Zor TV telekanaldan bezo takılı yapmış. Siz kayırdansız? Alo. Ha. İştemez. Siz haladilnik yani muzlatkich egasiga aylandingiz. Tabrikleyimizi. Vay rahmet. Siz bilan bizni hamkasblarimiz bog'lanishadi. Qayerdan qachon olib ketishi aytishadi, xo'p? Xo'p, mayli. Tabriklaymiz. Bayram muborak bo'lsin sizga. Mayli, rahmat. Rahmat sizga ham. O'ylaymanki, shirin uyqudan voz kechganingizga arziydigan kun bo'ldi bugun, do'stlar. Juda to'g'ri. Otabek aka, yana bir marta amin bo'ldik, lekin omadli ekanligiga. Ikkita premyera ketma-ket Otabek aka. Amin. Biz xayr demaymiz hammaga, balki davom etamiz. Qarang, boshlanyapti. Ikkita premyera, go'zal qo'shiq Otabek Muhammad Zohir. Ketdik. Chamanda go'zallikning hammasi senda eh bo'lsaydi iqtidor manda suratingni chizgan bo'lardim yana qayta kelsam dunyoga yana seni degan bo'lardim oramizda kechar savdoga yana borim tikkan bo'lardim yana qayta kelsam dunyoga yana seni degan bo'lardim da keçer savdoga yana varım tükkan
bo'lardi. Aylasan mehman etar edim ishqim namoya mazza qilib bir orom ijon bog'laringda kezgan bo'lardim yoding bilan yashayman hamon Seni sevaman yomon Ko'nglimdagi umidsan shunon Sen bo'lmasang nima qilardim Yana qayta kelsam dunyoga Yana seni degan bo'lardim Keçer savdogar Yana borim tikkan bo'lardim Yana qayta kelsam dunyoga Yana seni degan bo'lardim Oramizda keçer savdogar Yana qayta kelsam dunyoga Yoding bilan yashayman Yana seni degan bo'lardim Ishon Seni sevaman yo'q Oramizda kechar savdo Ko'nglimdagi umidsan mudom Yana borim Sen bo'lmasang nima qilardim Yana qayta kelsam dunyoga Yana seni degan bo'lardim Oramizda kechar savdoga Yana borim tikkan bo'lardim Senda qasi yo'q bu Dasta gül olin yoningga borsam maylimi shu bahona holingdan xabar olsam maylimi qo'limga dasta gül olib yoningga borsam maylimi shu bahona holingdan xabar olsam maylimi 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 borib tursam maylimi holginangdan xabarlar olib tursam maylimi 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 borib tursam maylimi Holginangdan xabarlar olib tursam maylimi Bo'lsam hayron chiroyli go'zal so'zingga jonlar asir jonona oshiqlaring zor zinga man ham bir oshiq devona bandi aylagan ko'zingga tikilib tursam maylimi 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 borib tursam maylimi holginangdan xabarlar olib tursam maylimi maylimi maylimi
qilsam maylimi hol günangdan xabarlar olib tursam maylimi Aşıklar içre tanlanıp Oldingde yursam maylımı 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 Orup dursam maylımı Holgine engden haberler Orup dursam maylımı Yaxshi kayfiyat tilaymiz. O'ylaymanki, bugun konsertimiz haqiqatan ham go'zal bo'ldi. Nilufarxon. Albatta, zo'r konsert bo'ldi. Muxlislarimizga ham manzur bo'ldi degan umiddamiz. Zo'r TV telekanalini kuzatishda davom eting. Sizlarga har safar nafaqat bayram kunlarida, balki har kuni mana shunday bir-biridan ajoyib rang-barang dasturlarni taqdim etib, serqir ijodkorlarimizning san'atlaridan bahramand bo'lishingizga imkoniyat yaratamiz. Bayram muborak bo'lsin, go'zal ayollar. Omon bo'ling. Dursam maylimi hol günangdan xabarlar olib dursam maylimi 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 olib dursam maylimi hol günangdan xabarlar olib dursam maylimi toleyimdan nur gulay sani menga uchratdi san xuddi men o'ylaganday yoshing ayni 16 Sizlarni hammalaringga rahmatki. Mas tasavvur qilinglar, sizlar siz ham shu efirni qilsa bo'lardi, lekin bunaqa bo'lmasdi-da. Shuning uchun bizni deb kelgan hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Rahmat.